Mirsodiqovaga ertalabdan qo'ng'iroq bo'ldi. Yana kimdan? Kamronbekning o'qituvchisidan. Tinchlik bo'lsin-da ish qilib. Nima? Maktabga telefon bilan boribdi? Axir shu zahoti aloqa uzildi. Bu gal tergovchimizning jahli chiqdi. Axir Kamronbek maktabga oddiy telefon bilan boradi-ku. Mubina, nimadan qo'rqasiz? Hech nimadan. Mubina xon, nimadan qo'rqasiz? Hech nimadan. Qo'rqaman vampirdan qo'rqaman. Vampirdan? Qatti ko'rgansiz vampirni? Vampir bizani uyimizga o'lib qo'nadi. Vampir kichkina bo'ladi-da, qizil bo'ladi-da, qolgan joylari oq bo'ladi. Bitta ko'zi qizil bo'ladi. U nimaga o'xshaydi? Pashshaga o'xshagan narsami? Pashshaga o'xshagan narsa. Tez-tez kelib turadimi? Tez-tez kelib turmaydi. Bir xil paytda kelib qoladi. Mubina Said Qosimova 6 yoshda. Kattalar ham bolalarning aytganini qilish kerak deb hisoblovchi Mubina xon maktabga borishdan negadir qo'rqadi. Uyda kenjatoy, erkatoy bo'lganligidan opalari bilan hamma to'polonlarni qiladi-yu, dakka eshitadigan paytda qayergadir yo'qolib qoladi. Nimaligini bilasizmi? Bu yolg'on gapirsa chiyillaydi. Bizda yolg'on gapirish mumkin emas. Endi xo'p bilib olamiz, yolg'on gapirasmi, rost gapirasmi, xo'p? Kimlarga nima deb yolg'on gapirasiz? Nima dura berishsa menga? Opangga yolg'on gapirishim mumkin. Akamga yolg'on gapirishim mumkin. Nima berishsa yolg'on gapirasiz? Nimaga berdi? Mana KitKat berishadi-ku menga endi. Deyapman, KitKat yaxshi ko'radi-da. Deyapman, menga olib qo'yadi. Ha, o'shancha olib berishmadi deb yolg'on gapirasizmi? Yo'q. Eng katta yolg'oni shu. Kim qo'shiqlar yoqadi sizga? Ummon. Ummonning qo'shiqlarini she'rini bilasizmi? She'r nima, ashulasini bilaman. She'r yo'q o'tda. Mirzufar Mirzufarov. Telefon tutishga qiziqmaydigan bu yigit, lekin telefon tutishni yaxshi biladiganga o'xshaydi. Yo'qsa bu puxta yigit telefondagi dasturlarni qachon, qanday qilib o'rganib olardi? Sizga o'xshagan bolalar maktabga telefon olib kelib o'qituvchining joniga ketayotgan ekan. Direktorlar bizga xat bilan murojaat qilishgan, bolalarga telefon tutish mumkin emasligini tushuntirib bering. Deshvatdi. Nima deb o'ylaysiz? Maktabga bolalar telefon borish shartmi, shart emasmi? Shart emas. Ko'p bolalar olib keladi baribirami? Qanaqa bolalar olib keladi? Nima deb o'ylaysiz? Bilmadim, maqtanishgadir balki, maqtanchoqlardir. O'zi telefon tutganmisiz? Yo'q, hali tutmadim. Hali ham telefon tutmayapmiz. Xullas, bizga shunaqa ishga tushgan, shunaqa odamlar topishimiz kerak. Maktabingizda-chi bormi mana shunaqa muammo qiladigan telefon olib kelib? Bor. Maktabimizda shunaqa bo'lgan-da, palonchi olib keldi-ku degan. Biz ham olib boramiz degan. Shunaqa qilib butun sinf o'sha telefon tutib kelganki. Shunaqa ishkallar bo'lib turadimi maktabingizda? Yo'q. Hech eshitmayapsiz. Qaysi maktabda o'qiysiz? 166. Nechi sinfdan keyin bolalar telefon olib keladi? Ko'plar 4-5 dan keyin olib kelishni boshlaydi. Katta sinfga o'tganda. Qanaq telefonlar olib kelishadi? Har xil, bir xilli knopkali Nokia, bir xilli Samsung, iPhone. O'shunaqa nima deb o'ylaysiz? Kerakmi maktabda shu telefonlar? Mening fikrimcha kerak emas. Siz nechchi sinfdagi tutmoqchisiz? 9-dagi tutdim. O'zi telefon odamga nimaga kerak? Xo'p, gaplashishdan boshqa. Hozir men ishonmayman. Hozir har ikkita hamma bolalar telefoni bor-da. Chimon iPad bor. Bilmadim. O'zi uchun chaqirib yurish kerak mahancha. Bo'g'ish chaqirtirgan narsasi yo'q-da. Biz o'shanchun mana shunaqa chaqirtish uchun mana bunaqa telefonlar tavsiya qilamiz. Maktabga mumkin manimcha. Sizda mana shunaqa telefon olib keladigan bolalar bormi? Oddiy aytganingizdek knopkali. Bir xil narsasi yo'q. Hozir bizga bittada she'r yozib bera olasiz-a? Yo'q, to'qib bera olmayman. Faqat bir pastachi zo'r chiqmaydi-da. Aha, qancha poylashimiz kerak uni? Yo'q, zo'r naqa chiqmaydi-da. Qanaqa? Napoleon bitta narsani haqida tuzalayman. Ilhom kelish kerak-ku sizga. Ilhom aka keraklami? She'r yozish uchun? Yozish uchun kerak. Agar o'zim tuzib ketsam kerak emas-da, bir pasta tuz bor. Men shoir emasman, yosh ko'raman. Ular juda yaxshilar, ular juda yaxshilar. Ular meni yosh ko'radilar. Men ularga hamma narsa qilib beraman. E'zoza Boydadayeva.
taniqli guvohlarimizdan bo'lgan bu qiz endi O'rikzor bozoriga bora olmasa kerak. Nega deysizmi? Axir uni bozorda hamma tanib qolyapti-da. Qiziq tomoni, uni sotuvchilar guvohman deb chaqirishyapti. Tabi, kim kimni mashhur qilyapti o'zi? Maktabda sizga o'xshagan qizlar telefon olib kelar ekan. Siz qanaqa telefon tutasiz hozir? Menga bajonim bitta oyim olib berganlar, xili ketili kichkina. Saru u buzilib qolgan deb boshqa shaharniki bo'lgan, nozu bo'lgan. Keyin odam o'zlarinikini berib olganlar. Adingiz qanaqa edi? Odamniki shunaqa, deng faqat kattaroq ozgina manaqa. Manaqa ochiladi-ku, shunaqa. Smartfonli telefonlar olib bormaysizmi maktabga hecham? Yo, mening o'rtog'im o'shanda olib boradi planshet. Planshetlar olib borishadimi maktabga? Bitta qiz bordi shunaqa. Manaqa planshet kichkinaroq bo'ladi-ku, o'shani olib keluvdi, keyin kimdir o'g'irlab ketibdi-da, keyin zo'rg'a topishgan. Yo'q, qanaqa topishgan? Kimdir o'rladan qidirishgan-da. O'zi hech yana shunaqa muammoli narsalar bo'lganmi maktab bilan bog'liq, telefon bilan bog'liq? Telefon bilan bog'liq nima bo'lishi mumkin hozir eslay. Masalan, kimda telefonni yo'qotib qo'ydi bitta deylik. Ikkinchisi, o'sha darsda o'tirib, internet, Instagramga ba'zi birlarga o'xshab, bir kunda 50 ta rasm qo'yib. Naqa bizda yo'q, ular bizda faqat telefonni telefonlashga o'yin o'ynashadi, bir xil premenalarda. Yoki agar maktabda jurillab qolsa, ustoz urush beradi. O'chirib qo'yinglar deyshadi. Demak, darsga bemalol telefon olib kirishadi bolalar. Olib kirish mumkin, faqat o'chirib qo'yish kerak ovozini. Sinfingizda masalan, bolalar qanaqa telefonlar tutishadi? Ular oddiy telefonlar olib kelishadi. Hech kim planshet, iPhone, smartfon olib kelmaydi? Bitta bola bor, rus. Unda ham bor edi shunaqa, unda faqat kerak bo'lganda ishlatardi-da, oyisi berardi telefon qilishga. Mani olib ketayim darsdan keyin deyishgada. Demak, faqat telefon qilishga kerak bo'lar ekan-da telefoni o'quvchilarga. Menga o'shanda odam o'zlarini mashinaqani berganini aytdim-ku. Uchun men bir oy tutganman, keyin bo'ldi. Nega? Endi buzilib qolgan-da u. U ham buzilib qolganmi? U ham boshqa shahardan bo'lgan shekil, qanaqadir boshqacha edi-da yozig'i. Mana o'zimizdan telefon. Maktabga tutsa bo'ladi, oddiy knopkali. Mashinada shunaqa telefonlarni olib kelishardi bolalar telefon qilishga. Sizdan shunaqa telefon tutsangiz bo'ladi-yu. Mana mana shunaqa telefon tutaman, faqat manaqa yopiladigan-da. iPhone'lar yo'qmi? Ko'rsatuvligi necha marta Samsung'lar tutib keldingiz-ku, indamadik. Indamasa yo'q, gapirib tashlaysiz o'zingiz. iPhone'lar o'zimda bor, faqat maktabga olib bormayman. Smartfon telefonlarni necha yoshdan tutsa bo'ladi? Maktabga? O'zi umuman. Umuman bo'lsa, kichkinalarga tutish anaqada, nima edi? Mani bu jonimga, например, men tushga beraman, chunki ularniki singan. O'shanda aytuvdim. Bu joningiz sizga sovg'a qilishgan telefonni tutadilar? Ha, telefon qilishga. Ularga ruxsat berasa telefon tutishga? Конечно, ular kattalar-ku. Faqat bir xil narsalarda ularga anaqa qilib beraman-da. Ko'rsatib beraman. Chumminglar? Nimalar ko'rsatib berasiz? Qanaqadir chummin degan narsalarni, ular ham kichkina bo'lganlarida rus maktabda o'qiganlar. O'zbek tilini anaqa chummidilar-da yozuvini. SMS-lar kelsa o'qib berasiz. Sizning telefoningizda qanaqa o'yinlar bor? Har xil. Masalan? Nima deysin, Borko? Mumkin, Angela, Tom, shunaqa-da. U nimaga kerak u o'yinlar sizga masalan? Yo'q, endi zerikib ketganda o'ynasin mumkin. Foydalimi, zararlimi o'yinlar? Endi ko'zi anaqa zreniyasini ozgina oladi. Ozgina emas, yaxshigina oladi. O'zim maktabga, sinfga telefon olib kirish mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? Qonun bo'yicha. Qonun bo'yicha mumkin emas shekil, lekin opangilarniki mumkin. Opangizga u qato. Ular уже kollejda o'qiydilar-da. Kollej o'quvchilariga mumkin qonun bo'yicha, maktab o'quvchilariga qonun bo'yicha mumkin emas? Uni bilmayman. Lekin bizda kichkinalar tutaveradi, faqat mana shunaqa telefonni olib kelishadi-da. Ularni masalan o'qituvchilar indamaydimi?
anaqa maktabda o'qitayotganda ovozini o'chirib qo'ysa, keyin kerak bo'lganda ishlatsa faqat. O'qituvchilarga-chi, o'qituvchilarga mumkinmi dars paytida telefon tutish, ishlatish? Agar kimdir qilib qolsa darsda. Darsda qilsa bemalol o'qituvchiga olish mumkinmi? Olish mumkin, faqat ana vaqtim yo'q deydilar. Biz ana o'qituvchimiz agar kimdir telefon qilsa, keyin peremenada qilarsan deydilar. Qaysi o'qituvchingiz masalan, hozir bo'ldi, jim o'tib turib telefonda gaplashib olay deb telefonda dars tugaguncha gaplashadi. Yo'q, bizada naqa o'qituvchimiz emas. O'zbek tili o'qituvchingiz gimnni bilmaydigan o'qituvchingiz. Ularda vabshe telefon maktabga olib kelmaydilar shekilli, men eshitma ko'rmaganman. Maktabga chiqasiz bu yil, telefon berishyaptimi sizga? Yo'q. Akaga 9 sinf bo'lganda olam. Mana bo'lar ekan, hammasi zadingizga, o'zingizga o'xshagan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hozir bilasizmi, bog'chilarga ham telefon olib kelishyapti, planshetlar olib kelishadi. Aslan bog'chilarga olib borishadimi? Siz maktabingizda telefon olib kelmaysiz? Yo'q, men kichkinaligimda telefonlar bo'lmagan ham. Men qo'limdan hali bir marta katta iPhone ushlamaganman. Shu yoshgacha iPhone ushlamaganmisiz? Ko'p narsa yo'qotmabsiz, lekin yaxshi qilishibdi. Nima ushlagansiz shu yoshgacha? Shu yoshgacha kecha adamda zo'r yangi chiqqan pul bor-ku. O'shandan olib keldilar-da. Birinchi marta ushlashim shunaqa bo'ldi. Qanaqa ekan? Mazza ekanmi? Necha pulli u? 50 milli. 50 milli chiqibdimi? Adingiz qatti ishlanglar. Adammi? Yangi pul olib keladilar, 50 milli. Qatti joyda ishlaydi. Direktor bo'lib ishlaydilar. Yo'g'i. Nima deb bo'lsin? Nima ish qiladilar o'sha xonada? Ishqiganlarini bilmadim, ko'rmagan mana. Gaplashganlarni ham ko'rmaganmisiz? O'z katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Roqqasi bolachaqa xolimi, men boshqa odam bo'lasam deyotdim. Qanaqa odam bo'lasiz? Bilmayman. Nimaga o'z xolamingiz siz raqosa bo'lishingiz? O'yin xohlaydilar, odam xohlamaydi. Nega? Telab qolaman deb. Telab qolasiz? Ha, raqosa o'ynaydi-da. Telash mumkin emasmi? Telash mumkin emas menga. Nega? Men chunki ko'p kasal bo'lganman-da. Ko'p banisaga yotganman. Siz ayirganlar-da, unda raqqosa bo'lmay qo'ya qoling. Adingizga o'xshab direktor bo'ling, adingiz ishlagan joyda ishlang. Yo'q, yo'q. Qiz bola ishlamaydi, faqat o'g'il bola ishlaydi. Qattan bilasiz, bormagan ekansiz-ku. Borganman, pul olishga borganman. Xo'p, borgan ekansiz. Nima unda aytmaysiz? Adingiz ishxonalar qatta, nima ish qilasiz, aytmaysiz. Ayting-da, yo'q bu sirmi? Sir. Oyingiz nima ish qiladilar? Ayimmi, uyda ishlaydi. Nima ish qilasiz? Bizga qaraylar, ovqat qilaylar. U uchun oylik olasizlarmi? Ha? Oylik to'lashadimi? Kimdir sizlarga qarab ovqat qilganlar uchun oyingizlarga? To'lashmaydimi? Tekinga ishlaysizlarmi? Qiyin ekan. Hech kimga bermaydi, ovqat hech kimga bermaydi. Bitta qo'shnimizga beradilar, tekinga beradilar. Ovqat qilib qo'shnilar tekin tarqatadilar. Yo'q, mana uyda oyingiz sizlarga qaraylar, to'g'rimi? Opalaringizga qaraylar, uy ishlarini qilaylar, to'g'rimi? Kimdir adingizmi, buyingizmi, dodingizmi pul beradimi mana? Mana odam beradilar. Oylik berar ekanlar-da unda. Keyin pul nima qiladilar oyingizlar? Oyimmi? Keyin ishlatadilar. Nimalarga ishlatadilar? Bizim qo'yadilar, bozor qil. Sizlar uyda oyingiz bozor qiladilarmi? Adam qilmaydilar. Ovqat qilishi biladilar, osh damlashi biladilar. Adingizlarmi? Zo'radi bor ekan sizda. Tuxum pishirishni biladilar. Sizni adingiz hali sizga telefon bermaganlar, ukangizga ham bermaganlar? Yo'q. Maktabdan sizni xabar olmoqchi bo'lsalar, qanaqa qilib xabar olasiz sizdan? Ustozimga telefon qilishadi. Masalan, siz futbolga ham borasizmi maktabdan tashqari, to'g'rimi? Qanaqa topasiz sizni? Ustozimga, ustozim ko'tarmasalar, shu boshqa rodichilskiy komitetga qiladi, shu atrofda yashashadi. Keyin sizni topib berishadi. Sinfingizda hech qaysi bola telefon tutmaydi? Yo'q. O'sha oxiri kelib ketganingizdan beri nima deb yolg'on gapirdingiz? Yo'q, o'shanda yolg'on gapirmaganman men. Unaqa bo'lmaydi. Qancha bo'ldi kelib ketganingizga? Necha oy bo'ldi kelib ketganingizga? Esimda yo'q. Mana, даже esingizda ham yo'q. Men yolg'on gapirmaganman. O'z ko'rsatuvni o'rtoqlaringiz ko'rdimi? Ko'rdi. Tanishlaringiz nima deydi? Yo'q, indashmadi. Maqtashmadimi? Yo'q. Unda yana nimaga keldingiz? Maqtashmagan. Qiziqib keldim. Nimaga qiziqdingiz? Yolg'on gapirishni tan olmasangiz, telefon tutmaysiz. Tana
o'rganib tinchimas Mirsodiqova mobil telefonining zarari haqida ota-onalar bilan suhbatlashib qaytgach, ularga farzandlari uchun o'zimizda ishlab chiqarilgan ham hamyonbob, ham sog'liqbob mobil apparatlarni xarid qilishni taklif etdi. O'sha maktabga telefon olib kelib, hammani bezovta qiladigan, o'qituvchilarni aytganini qilmaydigan, telefon yeydigan bolalarni topishimiz kerak. Nima deb o'ylaysiz? Bu yerda shunaqa bolalar bormi? Bor. O'z mamnaqa rasm tushish nima derdi? Selfi. Siz selfi tushib turasizmi? Yaxshi-ku, o'zingiz ham tushibsiz qani. Ha, bu mammami? Tanib qoldingiz? Orqadagi bolalar kim? Sizda chiqadigan bolalar. Bular nima deb o'ylaysiz? Mana shunaqa telefon qilib, telefon maktabga olib kelib, o'qituvchilar bezovta qiladigan bolalarga o'xshaydimi? Mam pastik bolalar o'xshaydi. Tepadagi qizlar unaqa ko'p obormaydi telefonlar. Obormaydi. Hammana da sizga o'xshagan bo'lganda qizlarga telefon bermasdi. Siz sim tashlashdan rasmga tushadimi? Tushgan bo'lishi mumkin, lekin men ko'rmaganman. Foydasi bormi yo'mi? Foydasi yo'q, menimcha. Foydasi yo'q. O'zi nima qaysi ish foydasi bor deb o'ylaysiz siz yoshingizda masalan? Kitob o'qish yoki boshqalarga qarashish. Siz oxir eng o'qigan kitobingiz qaysi? Dvazyan, ritsarlar haqida. Ritsarlar haqida? Ha, rus adabiyotimi? Yo'q, bu sizni guvohingiz. Ya, bu ham mana guvohimmi? Qarayman, mana qilib rasmga tushib, telefonlarda. Demak, maktabga ham telefon bor ekan deb bu qizi? Bitta mashina o'xshatdi. Bu tutadi. Qanaqa telefon tutadi? Zo'r qimmat telefonlar tutadi. To'g'ri. Ozod, bu telefon bormaydi, bu kitob o'qitdi-ku. Ha, maktabga, konsertlarga yo'q, bormaydi. Umuman telefon tutmasa kerak. Unda aniq bo'lmagan. Maktabga telefon olib, o'qituvchilarni jahlan chiqazganmikan, mana polis. Shubhali bo'lsalar ham ozgina aqllarga yetganlar-da maktabda. Biroq, например, shunaqa tutganlar. Qanaqa telefonlar bo'lgan ekan maktabda aytaman, bo'lis Ozodbek. Mana shunaqa oddiy. Bu yoshligida telefon olayotgan yo'qdi. Hozir chiqasiz. Yo, telefon ayam maktabga chiqmaydi-ku. Hozir ishlaydi-ku. Lekin telefon ishlayotganda telefon o'ynash mumkin emas. Siz adiz ishga kirib ketayotganlarda telefon olib kirib ketasizmi yoki telefon topshirib kirib ketasizmi? Yo'q, topshirib ketib. Topshirib kiradilar. Agar olib kirib ketsalar ham ishlatmaylar. Siz ishda bo'lganlarda bezovta qilmaysizlarmi adiglarni? Malajit, hamma bolalar sizga o'xshasa deb. Bunday bo'lmasa kerak. Nega? Qattan bilis yo'lgan bo'lmasligini. Paytda unaqa telefonlar rivojlanmagan edi. Bola o'xshaydilar. Nimaga o'xshaydilar? Ularni qimmat zo'r telefonlar maktabda tutganga o'xshaydilar. Munisa Rizayeva. Sho'x qiz bo'lgan bo'lsa kerak. Munisa Rizayeva. O'z hamma san'atkorlarni tanitgansiz. Bitta tanimas, grimni ham tanimas qo'yib. Munisa Rizayeva maktabga telefon olib borgan qizlarga o'xshaydimi? O'xshamaydi. Paytda balkim telefon bo'lmagan edi. U payt deb qachon aytdingiz? Telefon qachon edi chiqqani? Kaniza. Qoyil, Kanizani ham taniysizmi? Bu o'yinchiku. Kaniza raqqosami? Ham ashli tutiradi. Maktabga telefon bo'ladigan qizga o'xshaydim? Bu o'xshamaydi. O'xshamaydi, nimaga? Nima qiladi, nima qilyapti hozir bu qiz? Gapiryapti. Kimga, nima deb gapiryapti? Artistlarga gapiryapti. Qo'lida nima? Pasport. Bu qiz menimcha maktabi qizil attestatga bitirgan. Bular mana shunaqa telefon tutadilar. Bular ham oddiy telefon tutadilar. Hamma oddiy telefon tutar ekan-da, u qattan bizga ariza kelib tushgan unda. Bola xizmatda ota izzat. Bola xizmatda ota nimada? Yurtida. İzzat qilsang hurmat. Hurmat qilasan. Qilar. Yomon bo'lasan. Arzimaydi shavlasi, to'ydiradi nimasi? Ovqat. Hurmat. Odam bolasi elning nimasi? Bolasi. Nimasi? Bolasi. Hayoti. Qishda uxlab yalang'och, bahor qo'yar yashil och. Yong'oq, ayu. O't, o't. Daraxt. Bir daraxt bor bargi kumushdan, mevasi oltindan. Bu nok. Olma. Oltindan? Olmam. Daraxtda 9 qizil, 1 olma pishdi. Ikkiga ajratsam munchoqlar tushdi. Dana. Molcha. Gilos. Boqqa-boqqa, soqqa-toqqa bordi. Vaqqa-vaqqa, sotdi-vaqqa. Vaqqa-vaqqa, sotdi-vaqqa.
Vaqqa-vaqqa sattı, vaqqa-vaqqa sattı, vaqqa-vaqqa sattı, vaqqa-vaqqa sattı, vaqqa-vaqqa sattı, vaqqa. Oma tüttez mi? Molodets. Baqqa-baqqa, saqqa-saqqa bardı. Baqqa-baqqa, saqqa-saqqa bardı. Baqqa-baqqa, saqqa-saqqa bardı. Baqqa-baqqa, saqqa-saqqa. Baqqa. Bashar hasharga shoshar. Bashar shaharga shosharmi? Hasharga shoshar. Hasharga? Bashar hasharga shoshar. Bashar hasharga shoshar. Bashar shaharga shoshar. Bashar hasharga shoshar. Bashar hasharga Sen bunu az mı aşlettiniz? Varsan. Kim aşlasa bu kimi koşar? Tanımıyorsun mu kızdan? Sen sende sende buzlar hamotadı. Sen sevgin uzadı çiçe. Sende yıldızlar gel bu gece. Sende bu gece hamotadı. Hem hem otadı. Çakma çakar zaharın ilan. Şirin hayal sürgenim. Cemile hanım ge yakmaz. Tiki tiki türgenim. Cemile hanım ye gelem. Yamanlar yamanlar. Jamila xon. Narxqanchi mehrni ayting. Hammasini sotib olaman. Oqibat bor astanalarga kerak bo'lsa yotib olaman. Narxqanchi mehrni ayting. Olib ber mehrsizlarga yopmasa bir yetimga eshik. Ulaşaman kalbimizlerge. Narkı kançı mekhirna aydın. Birin yetim gödekiler üçün. Kuzlarda okuyunç ve ilinç. Mekhirge zararaklar üçün. Narkı kançı mekhirna aydın. Ulaşımge borma karşılar. Uzumge ham kerakdir bırak. İlin aman sizge yakışlar. Mekhir satılar kendi yönde. Kattan satı olsa boladı mekhara. Şair şuna adım akçı yok. Katta bor şu mekhir. Satı olamandı vatı doğru mu? Nasıl katta satılmıydı? Sotilmaydi mi? Onda nima bu shoiringiz mehr sotib olaman deb yuribdi? Men mehrman, kiyim sotib olaman deb aytdi. Ak, sheringizni kiyim sotib olmoqchimi? Mehrmasmi? Mehrni sotib olish mumkin. Aldikasim mehrni bilaman qattakini. Qatta? Bozorda bo'ladi. Qaysi bozorda? Bozorda bo'lishi mumkin. Qatta olsa bo'ladi mehrni qani? Mehrdan. Ichida? Kim ichida? O'zimmi? Ha, sizi içizde mekhir var, uşağını bize gibi yarası, uşağını satası. Ne iş böyle satası? Sizi ne isim ki satı verişim anka? O sizi mekhir izin mi isim ki satası manke? Benim mekhirim sizi tekim. Ben sizi ne isim ki verim ha? Tadbir korumasın bana deyizli? Hemen sen mekhir yem suda alış oz? Yok. Umuman telefonning zarari bormi nimada polis qanaqa zarar tomonlar bor? Zreniya oladigan zarari bor. Keyin agar, например, o'g'il bolalar
Ana o'g'il bola chi o'yin o'ynaydi-ku. Shunaqa bir xil yomon o'yinlarga kirib ketadi-da, unaqa pistoletli. Men faqat anaqalarni o'ynayman-da, qiz bolachi. Qiz bolachi? O'g'il bolachi o'yinlar qiziq emasmi? Nima interesli mashina? Mashina haydashli qiziq emasmi? Mirsodiqova maktab rahbariyatiga farzandlarga qimmatbaho telefonlarni olib berayotgan ota-onalarga maxsus majlis chaqirilishi haqida bildirgi yubordi. Kamronbekka kelsa, u o'zining telefonini bexosdan unutib qoldirib, uydagi iPhone, ya'ni Apple'ni olib chiqib ketganligi uchun Mirsodiqova majlisning davomini uyda bo'lish haqida o'g'liga ham SMS xabar yubordi.